Assalomu alaykum, aziz birodarlar. Mana o'zgacha ixtiromizni kutib olinglar. Endi tosh terish shart emas. Парилька pechkamizni o'zgachasi bu. Mana hozir ko'rsataman. Shunday suvda ochasiz. Резкий парилька bo'lib ketadi mana. Hammomni haqiqiy hammom qilib yuboradi mana. Bunday bekitib qo'yasiz. Mana pechkalarimiz har xili bor. Bu ham hammom pechka. Tekis qilib qo'yganmiz. Bunaqa yonini to'sish shart emas deganlariga narxiga kelsak, bunimiz 1 million 100 ming. Bunimizni narxi 1 million 200 ming. Endi qanaqa qalinlikda qilganimizni aytib o'tib ketaman. Tepa qismi to'rtlikda bo'lgan, yonlari ham to'rtlikda bo'lgan. Mana ichida chuguni bor. Kuymaydigan chugun, erimaydi. Ana tortmaga tushadi kuli. Keyin faqat yangi листа qilamiz. Xo'p, bunisini narxi 1 million 200 ming. Keyin mini pechkamiz bor. Bu ham qalin листа bo'lgan. Tepa qismi 6 likda bo'ladi, yonlari 3 likda bo'ladi. Eshiklari ham qalin bo'ladi. Mana ichida chugunlik bo'ladi. Tortmalari ham zo'r ishlangan. Juda qulay pechka. Umuman tutun qaytarmaydi. 10 yilga garantiya beramiz. Narxi 600 ming. Undan keyin mana o'zgacha ixtiromiz, bu ham zo'r ishlaydi. Bu sinalgan pechka. Bitta uyga qo'yib ikkita uyni isitsangiz ham bo'laveradi. Xo'p, buni narxiga kelsak 1 million so'm. Mana bunda ham o'sha tortma, eshik, hamma yo'g'i bor. Ichlari chugun bo'lgan. Bunimiz gibrid deyiladi, jicha kattarog'i. Buni narxi 1 million 200 ming. Xo'p, undan keyin mana gigant pechkamiz. Bunga 70 santimetrlik o'tin ham ketaveradi. Tepa qismi 6 li листа bo'ladi, yoni 3 li листа bo'ladi, сплошной. Keyin orqasini gulli qilib qo'yganmiz, uyingizda chiroyli turadi. Bunimizni narxi 1 million 300 ming. Ishlab chiqaruvchidan 10 yilga garantiya beramiz. Mana qopqoqlarni ham ochilishini bitta olib kelib ko'rsatib keting, operator mana. Tutamay yonadi, sinalgan. Shuni tepasini ochib o'tinni tashlayverasiz, umuman tutamaydi, garantiyali. Gigant pechkamizni простой i bu. Bu ham juda chiroyli ishlangan. Uyingizga qo'ysangiz ham chiroyli turadi. Mana eshiklari ham qalin, заводской. Mana tortmalari bor. Ichi чугун. Bunga ham 10 yilga garantiya beramiz. Buni narxiga kelsak 1 million 100 ming narxi. Kimga shu mahsulotlarimiz ma'qul kelgan bo'lsa, aloqaga chiqsalaring, yetkazib beramiz. Yetkazib berish albatta pulli. Yo'l kirasi bor. Sotilish narxlari keyin. Hamma mahsulotlarimizga 10 yilga garantiya beramiz, Xudo xohlasa.